ketyapsan bu yoqqa? Kelishlikmi dada? Qayerga ketyapsan? Shuna bitta chimirliqqa kiribdi. To'xtab tur. Tog'ay narsadan eshitibdi. To'yda ko'rding qancha xarajat bo'ldi. Shularni qoplash uchun ishlab kelasan o'g'lim. Xo'p, shuni keliningiz olib. Kirib chiqish qochmaydi. Kelganda keyin kirib chiqaversan, xo'pmi? Samolyoting bugun uchadi bola. Xo'p, keliningiz bilan xayrlashib chiqay dada. O'lyapsanmi? O'lyaptim. To'y. Qayerga ketyapti? Keladi. Bir aylanib ketsin. Tezroq kelsin-da, qay bo'lmasin. Keladi. Dada, shuni Bor dedim. Ayta banka bilan turishga olgin bo'ladi. Boshqa narsa olma. Yangilik bormi? O'g'liz Rossiyada bo'lsa qanaqa yangilik bo'lsin? Mana, o'g'ling eshitganda telefon qilyapti. Assalomu alaykum dada. Qandaysan, To'y? Zo'r. Ana qo'shnimiz Jo'rabek to'yi men bilan bir kunda bo'lganda o'sha farzandli bo'pti. Zo'r bo'pti-ku. Sen u narsalarni o'ylama. Sen ishni qilgin bo'lam. Shunga men ham borsam farzandli bo'lsammi degandim. Qayoq? Alo, dada qotib qoldingiz. Dada qotib qoldingiz. Qotib qoldimmi? Mashinik. Aldab kelmoqchi bo'lyapti. Kiysalar yaxshi bo'laydi menimcha. Kiysa sizga yaxshi bo'ladi. Bizgachi? Qarzlarni kim to'laydi, kelin? Yur oldimga tosh. Boshdan qolsa. Nima qilyapsiz, xudo? Xudo, odam bodammas ekansiz. O'g'lingizni to'y kuni Moskvaga uchirib yuborib, qizimga oson tutmang-da. Haligacha qaytgani yo'q. Keladi. Nima, qizingizni sabr qilishga o'rgatmaganmisiz? Sabrni ham chegarasi bo'ladi. Qancha bo'ldi ketganiga? Endi 7 yil bo'ldi-ku. 7 yil qachon qaytadi? Ha, bir oz qoldi, 5 yilda qaytadi. Satqay odam kel. O'g'lim, to'xtang. Ha? Ketaman deyapti xotining. Bizga ham oson tutma bolam. O'zing gaplash. Ha, jo'natding pul jo'natibdi. Pul jo'natibdi. Qachon jo'natding? O'lay odam bo'lmaydi. Bunga pul kerak, pul. Bola kerak emas. Yaxshimisiz, dada? Tinchlikmi? Tinchlik emas bolam. Jo'raqul akayning o'g'li dadasiga mashina sovg'a qildi. Mana pul yig'ib qo'yganman, unda qaytaman, o'zim olib beraman. Sen idang qayoqqa qaytasan? Sen pulni jo'nat, o'zim bilaman qayerda olishdi. Bozordan olaman. Onlayn ham, offlayn ham olsang bo'ladi. U qimmat emasmi? Qanaqa qimmat? Baholash xizmati bor. 1 minutda mashinaning narxini bozor narxida chiqarib beradi. Endi o'zim borganda kraska praskasini ko'rib beraydim-da. O'zlarining servislarida diagnostikasi bor. Viber bormi? Sen nima deyapsan? E'lonlar bo'limida 10 mingtadan oshiq mashinasi bo'lib ketdi. Yangisi ham bor, minilgani ham bor. Sen pulni jo'nat bo'ldi. Ammo qachon qaytaman, dada? Sen Alo. Yana qotib qolyaptimi? Alo. Oppo. O'chirdimi? Qaytaman deydi. Menga bu buncha qaytishga qiziqadi. Nima poylayapsiz, kelin? Nima poylayapsiz? Bechora ham qiynalib ketdi. Dada, men Rossiyadan keldim. O'g'lim, Bu onaxon kim edi? bu xotining bola. Assalom. Zarami? O'g'lim, Rossiyada soqqani qilding. Endi farzandli qil bolam. Bechora yigit Rossiyadan pul topib keldi-yu, lekin normalniy zaxchani ham tortib keldi. Ana endi ayting siz, ular Qani bag'ish, raqibni umriga zomin bo'l bolam. Молодец. Qani uni o'ldir. Uni raqibni mani urma. Nima qilyapsizlar? Assalomu alaykum. Qoldim, quloq qayoqqa? Yaxshimi? Yo'l bo'lsin. O'g'ilcha pul jo'natuvdi Moskvadan. Ana, durust. Shunga ro'zg'or qilib kelib uyga bir go'sht, guruch degan. Молодец. Sani ham o'g'ling jo'natyaptimi? Ketuvdi Moskvaga adashmasam. Yomon qilyapti. Ishlari ham zo'r, pullar ham jo'natyapti. Yaqinda bitta mashina olib bermoqchi, nima edi? Qora Gentra olib beraman dadajon deyapti. Gentrava. Молодец. Ota bola gazini bosinglar. Mayli, ko'rishamiz. Mayli. Kamroq jo'natgandir saniki, ha? Nasibaga yarashadi. Mayli. Yaxshi. Keyin o'zi pul jo'natyapti. Taksida pochta qilib jo'nataman deb 8 kunlarda kelardi, dada. Kelarmikan? Sharmanda qilmasin desh qada. Qani bag'ish. Doktor, sen orqadan. Raqibni mana yoqdan ushlaginda. Nazira jonim
Nazira. Ye, assalomu alaykum. Qo'shni yaxshimisiz? Ha, Qodir quloq, o'sroqong'izga o'xshab o'ynab yotibsan, gemeroyin chiqdimi deyman. Yo'q, xursandchilik. Bu o'g'ilcha Moskvadan pul jo'natuvdi. Dada, uyda zerikib yotibsiz, bir biznes boshlang deb. Shunga bir mutkacha ochaymi deb qarab yuribman-da. Yo'q-a? Ha, sani o'g'ling nima bo'ldi? Ya bizni o'g'lining ishlari zo'r, ko'z tegmasin. Mani bu o'g'lim endi mutkachalarga pul jo'natmaydi. Birato'la Toshkent City'dan biznes qiling deyapti-da. Toshkent City'danmi? Ha? O'g'ling ham kuchayibdi-da. Endi otasiga o'xshaydi-da. Ha, mayli, men bir qaray-a. Bu butkaga mos pul jo'natibdi-da. Zato pul kelyapti-ku. Kam bo'lsa ham. Nazira jonim. Kulma, ona nima bo'ldi? U akangning puli kelyaptimi? Yo'lda Qozog'iston chegaraga ketdi. Ya'ni 5 kunda boraman dedi. Agar kelmasa, akangni Rossiyadan deport qildirib yuboraman, aytib qo'ygan, tushundingmi? Kimga aytasiz? Tanishingiz Vladga aytaman. Bu jentrachang nima bo'ldi? Ochib kutyapmiz. Ma'lum olmoqchimiz. Jasur telefon. Alo. Ha, balam. O'g'lim pul jo'natibdi. Ayam bilan dam oling deyapti. Bo'ldi, balam, men ayang bilan maslahatlashib senga atvetini aytdim. Nimani maslahat qilasan? Jonga tegding. Muncha zo'r pul jo'natyapti o'g'ling, ha? Nima bizniki kelmayapti? Qani bizni pul? 3 kunda kelayotgan taksidaman deyapti. Pishkom kelyaptimi? So'ra olasini debsin, nima bo'lyapti? Pulni taksida jo'natganmi? Nimada jo'natsin? Bo'lmabdi-ya o'g'linga. Undan ko'ra Tibank kartasi bilan jo'natsa bo'lmaydimi? Qanday qilib? Shunday Pro ilovasini yuklab oladi, rasmiylashtirib, bo'ldi. Birinchi oy temboli bepul. 50 ming rublgacha komissiyasiz to'lov qiladi. Undan tashqari bog'cha to'lovi, uy-joy to'lovi, maktab to'lovi, kommunalkalar hammasiga foizsiz to'lov qiladi. 3% gacha cashback beradi. Bilet kartasi uchun barcha xizmatlari ham tekin. Ham bir o'g'lingdan so'rab surishtir. Birontani topgan uylanib olgan o'sha yerda. To'g'ri ekan. Shunaqa shubha bor edi lekin. Bittaringga. Balo dada, go'r dada. Dada dema mani. To'g'risini ayt bolam. O'sha yerdan birontasiga uylandingmi? Nastiyagami, gimnastiyagami? Uylandingmi? Yo'q. Uyga kelma, vaqti qorayni ko'rmaysan. Saq. Boring qo'l. Nima bo'pti? Uylanibdi. Nastya degan opa bor edi deydi. Natasha degan 58 yosh ekanmish. Propiska uchun uylandim, dada majbur bo'ldim debdi. 58 yosh? 30 yosh katta ekan. Nima qiladi uni? Ona qiladimi? Nima qiladi? Ona qiladimi? Bilmayman nima qiladi. Hamma qilgan ishni qiladi. Sizlar mafiyami nima xizmat akajonlar? Toshkentga dastavka bor. Bo'ldi, hech qilamiz. Dori pora emasmish qilib. Pishak. Pishak? Buni ismi Barsik. Agar Toshkentga vaqtida olib bersang, $10 ming beraman. Bo'ldi, davay, olib boraman aka. Buni o'zi $50 ming turadi. Nimaga bu tilla tushadimi? Agar vaqtida olib bera olmasang, sen tilla tushasan. Aya qara, faqat buni oldinga o'tirg'izib ketasan. Oldimga sal g'alati emasmi? Yonimga o'tirg'izsam men? No, yoningda. Ha, oldi sedankaga. Qani tursak. Hozirmish ko'kanda tursak ha? Barsik. Barsik. Ke jonim. Toshga 3 kishi Toshga. Короче, arslonlarim. Brat Toshkentga ketyapti. Tipa klient bo'lib o'tirib olamizda, cho'l o'rtasiga borgandan bratni bosib, jentrani olamiz. Yes. Maydalab sotamiz. Menga qarasan. Senga boshimni qimirlasam hujumga o'tasan. Bosaman. Tushunarlimi? Bizning guruh. Mehri daryo o'g'rilar. Bizning shior. Layli, meni unutmayli. Ketdik. Ketdik. Basharalaringga, sizlar nima bo'lgan basharalaringga? Biz kirish yopamiz quyoshga yaqin-ku. Qurilish. Qani yo'limiz bexatar bo'lsin. Barchikjon sen qandaysan? Kelajakda. Farzandingizmi bu? Jinnimisan? Mushuk bu, pishak. Dastavka bir akanik. Onna. Bo'lmaydi bu. Shuni deyish kerak edi. Ketdik. Kim bu opa? To'xtamang. Ya, to'xtab bilmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum. Voy men uyga yigitimni isqinkaniz. Astagfirullah. Nima deyapsan? Tinchlikmi, nima gap? Toshkentgacha. Yo, singilcha uzr, joy yo'q. Mana joy bor-ku. Bu Barsikni joyi ko'rmayapsanmi? $500 beraman, uylab ko'ring. Haydang. Oling.
Aka, nima bo'ldi? O'lib tirilmaganmisiz? Nima deyapsan sen boydan beri? Tavba qil. Yamonam o'lgan yigitimni ush qilyapsiz-da. Yavaşçala o'lgan o'lib ketdi. Nima deyapsan sen? Aka, men suxaring qaydan olgan, mazasi dahshatli. Ya, mana jinnini qara, mana jinnini qara. Nimani yeyapsan sen? Suxaring mana, suxaring. Suxaring? Ha? Bu mushugimni ovqati-ku. Barsikda ovqati-ku. Mana uni ye undan ko'ra, mana uni ye. Nima qaysini? Mana to'g'ri asalini ye, tavba qildim. Ye. Mazam bo'lmayapti. Qusma mashinaga. Jam telefon bo'lyapti. Assalomu alaykum shef. Ketyapsizlarmi? Ha, juji sal cho'lga yaqinlashib qoldik shef. Aya qara. Barsikni to'sib qo'y. Nima barsikni to'sang? Ha, to's. Nimaga o'zi chiqolmaydimi? Yo'q, gapni ko'paytirma. Bo'ldi to'samizda, hozir to'saman. Bo'ldi sal chetroq qo'yib hozir to'saman. Barsik chushqi. Chushqi polvon. Bos. Barsik, chushqa bola. Nima bu chushqimaydi? Влажение salfetka nimaga? Mushukni ko'tini archik. Yo, shart emas. Shunisi qilmaydi bu? Mana. Mana. Ishni so'rasdi. Qulay. Ye? Nima bu qulayapti? Spirti ko'proqmi deyman, ha? Nima qilyapsizlar? Yo'q, shu narsa. Barsik chushqi bola. To'xta, meni ham mazamni qochirdim. Nima qilyapsizlar? Nima bo'lyapti? Nima qilyapsizlar? Mana barsikni ham to'sib oldik. Aka, menga qarang, ismingiz nima edi o'zi? Nig'matilla. Mening o'lgan yigitimni oti nima tilaydi? Ne'matilla saniki. Bo'ldi qil, tavba qildim. Anaga nima bo'ldi? Nima qilinyapti? Yo'q, yaxshi-anchi. Sen salfetkaga nima surding? Asal, oddiy asal bu. Aka, e'tibor qilmang, bularning shunaqa kasali bu. Ha, bo'ldi. Cho'lga yetib qolmadikmi? Ya cho'lga hali bordik. Hozir 1 minut shep qilyapti. Ha, shepi. Barsikni to'sdingmi? Ha, barsikni to'sdim. Zo'rg'a bir aldab to'sdim ha. O'zingga nima yeydi? O'zingga nima deysizmi? Ha, Men uni yemaydimi, men uni? To'g'ri asalini yemaydimi? barsik tuxum yeydi. Tuxum yeydimi? Ha, Bo'ldi, yech qilamiz shepim. Xo'p. Barsik tuxum yer ekan. Qanaqa tuxum yerkan? Qaynatilgan tuxumda. Nechta kerak deyapti? 2 ta. Bor-ku menda. Qaysi sanda tuxum bormi? Damashni tuxum bor. Yo, damashni bo'lmaydi deyapti, anaqa. Qanaqa? Boshqachasi. Bu sandagi emas-da, короче. Здравствуйте. Ruschani bilmayman. Вот ваши яйца и хлеб. Demak, yaysda degan tuxum ekanda. Yaysda xleb deyishim kerak ekan. Assalomu alaykum. Здравствуйте. По-русски говоришь ки Да. Что вам надо? яйца. Ага, жареный или вареный? Xleb. Что? Вот tuxumcha bo'ladi-yu. Qo'qoroq. Paq. Я вас что-то не понимаю. Tuxum der, tuxum. Вот белый, строгий пак. Он вот cho'jal. Paq. Да? Значит, яйца. Яйца. Xleb. И хлеб. Xleb. Ye, barsik sassiq tuxumchani yedi. Ha, shepim. barsik tuxum yedimi? Ha, yedi, tuxumchani mazza qilib yedi. Zerikmay ketyaptimi? Ha, yo'q, zerikmayapti. Endi barsikka ertaga aytib ber. Ertaga aytay? Ha, Allah aytib bir sut bermaymi? aytib ber dedim. Ha, bo'ldi, aytamiz, aytamiz. Bo'pti, xo'p, shepim. Barsik ertaga aytish kerak ekan. Kim yaxshi aytadilar? Aka, nima pishak bu o'zi buncha avalayapsiz? Sizlar bu pishakni bilmaysizlar. Bu pishak zotli pishak. $50,000 turadi mana shu barsak. Ha, pishak $50,000 turadimi? Mana qimmat pul ekan-ku. Ha, sendan qimmat. Bu pishak dastavka qilishim uchun menga $10,000 berishmoqchi. $10,000? Серьезно? Pishakka $10,000 dastlabki. Ha, xohlasa men buni yeymiz, men xohlasa bir nima bilmayman, endi majburman. Xullas, qadim o'tgan zamonda juda olis tomonda barsik degan bir mazgini barsik qiladigan bir mazgi hojatxona qayerda shunday qisqa ketdi. Kimdir aytib tursin? Ertakmi rivoyat? Rivoyatmi nimadir? G'azal bo'lsa ham. Aytaman. Barsik katta tezlik bilan O'zbekistonning janubiga qarab yo'l oldi. Zolishgan. Zolishga kunlardan bir kun Bir suv yo'q qo'li chaygani-ye. Boyib ketamiz. Singilcha akalash qayerga qo'chyapti? Bilmayman, pishakchani olib qochib ketdi. Nima pishakni olib qochadi? O'rniga 3 ta jenter olmoqchi sotib. Yo'q. Yo'q, qo'y barsikka bilib ber, barsikka. Vow! Birinchi bo'lmasa o'lib ketgan qiziq kitob tushadimi? O'lib ket. Nimaga qaramadingiz?
Ya Barsikam! Ya omonatimi? Barsik. Endi nima qilaman? Siz siqilishingiz o'lgan yigitimni ushlayapti. Zaybinaxon ekansan borka. Sani bir yigiti o'lmasin ekan borka. Hammaga ayt yigiti o'lganligini. Pest! Ana pishagimiz Barsikmi? Ya Barsik emas bu. Yomon mushuk ekan. Kes. Hey mushuk. Bilasanmi nima keldi? Hayotga bo'lgan anaqa keldi. Yur. Allah, sizlar zottor pishakka yaxshi tushunasizlar-ku. Sotamiz olmaysizlarmi? Olamiz aka, qancha deyapsiz? 50 ming deyapmiz, 35 mingga beramiz. Beramiz aka, naqd. Aka, 25 ming naqd beramiz. Ikkita jentrani puli ber. Bering. Mana. Aka, izdivatsiya qilmang, buni ichchi bitta jo'ziga tiqib qo'ying, xo'p? 25 ming dollar deyapman. Zottor mushuk, ko'rmayapsizmi? G'alati emasmisizlar? Do'konimdagi hamma narsalar uncha chiqmaydi-ku aka. Olmaysizmi shunda? Yo'q. Aytdim men senlarga shu jentran tinchligini olish kerak edi. Mana ahvol. Men bilan maslahat qildingmi? Sen uxlab yotuvding, seni olib qochganimga shukr qil. Boy aka, bu pishak sizga yarashadi-da, turishini qarang. Nech pul bu mushuging? 50 ming aka, kami bor. So'mdanmi? Dollarda. Dollarda? Turg'alay bu yerdan. Ya assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, mana Barsik sizga topshirishimni aytganda mana topshirdim, assalomu. Ye. Bu rasmda semiz edi-ku bu? Semizida endi yo'l azobi ozib ketdi-da, odam ozib ketyapti-ku. Rangi ham seriyimidi? Emas, sizga nima dedim? Yo'l azobi dedim. Stressga tushdi bu bechora. Oqarib ketdi shunga sochlari. O'zi yaxshimish qilib. 1-2 kun boqing, o'lmasa agar yaxshi bo'lib ketadi. Ha? Zo'r bo'lib ketadi. Bo'pti, ukamang. Vaqtida olib keldingiz. Xizmat haqqingiz oling. Yo aka, pulingiz kerak emas. Oling yurakdan. Aka, shuni yuragingizga tiqib qo'ying. Qaytib mushuk dastavka qilganim bo'lsin. Hozir. Pishakni so'rama bo'lmasang nima qilaman degandim. Agar vaqtda olib berolmasang, sen tilla tushasan. Yo, aka, menikidan tilla chiqmaydi. Men harakat qilsam ham chiqmaydi. Endi u atroflikni bo'lsam chiqmasa agar. Pishak 50 ming dollar turadi. Menga qara. Pishak inson qadridan shunchalik muhimmi, ha? 50 ming dollar deb og'zingni ko'pirib gapirasan. Ayniqsa qanchadan qancha insonlar oshnaxonlikda o'lyapti. Sen pishagingni narxini aytasan? Ha? Sadqai odam ketlaring. Sanlarga inson qadridan pishak qadri muhim bo'ldimi? Yo'q. Shuncha gap, ha? Shuncha gapirdim, urding, ha? O'ldir. Shoshma. Mana o'sha sen insonlardan ustun qo'ygan pishak. Bir tenga qimmat. Ko'chada kuchiga olmayapti. Ishla. Bu pishak uchun akam o'zi yemagan tuxumlarni yedirdi. O'zi eshitmagan ertaklarni aytib berdi. Sen bo'lsa kelib xo'rlayapsan, odamgarchiliging shu. Aql chichma otalar so'zi. O'zing insofli bo'lib qoldingmi? Nima o'g'irlading pishakni? Kimdan so'rab o'g'irlading? Ha, qaysi vijdon bilan kelding oldimga? Nimaga kelding? Gapir. Bagajda krossovkasi qolib ketibdi.